Sankt-Peterburg shahrida mobilniy elektronika Abusaxiy do'konining filiali borligini bilarmidingiz? Agar bilmagan bo'lsangiz, hozir o'sha mashhur Abusaxiy do'konining manzili bilan tanishib chiqamiz. Sennaya metro stansiyasidan tashqariga chiqamiz, chapga burilamiz hamda yana bir bor chapga burilamiz. O'zi shundoq ham uzoqdan targovut sentr navislari ko'rinib turadi. Yo'l-yo'lakay aytib ketishim kerak, endi Abusaxiyda siz kutgan trading xizmati mavjud. Ya'niki endilikda siz o'zingizning eski smartfoningizni bizga topshirib, yangisini olib ketishingiz mumkin. Va yana eng qizig'i, Rossiya bo'ylab bizdan arzon do'kon topsangiz 2000 rubl bonus beramiz. Chunki Rossiya bo'ylab Abusaxiydan arzon do'kon yo'q. Ko'rib turganingizdek, do'konimiz Sennaya targovut sentrining 3-etajda joylashgan. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Tel Aviv yaqinidagi Yaffoda faoliyat olib boradigan Isroilning 12-telekanali bergan axborotga ko'ra, Qo'shma Shtatlar prezidenti Donald Trump Isroilni nafaqat Livanga hujum qilishiga ruxsat berdi, balki Netanyahudan yurishni imkon qadar tezroq boshlashni ham talab qildi. 12-telekanalga ko'ra, Trump shu yo'l orqali butun dunyoni Venesueladan chalg'itmoqchi va u shu arada Venesuela neft konlarini sohibiga aylanish uchun yangi operatsiyaga ham start bermoqchi. Eshitmaganlar uchun eslatma. Donald Trump o'ziga qarashli ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy sahifasida bundan keyin Qo'shma Shtatlarni Venesueladan umumiy 50 million barrelgacha neft olishini ma'lum qilgan. Trumpga ko'ra, Venesuelani vaqtincha prezidenti Delcy Rodriguez Qo'shma Shtatlarga eng yuqori sifatli neftdan 50 million barrel berishga rozi bo'ldi va tabiiyki bu neft endi Qo'shma Shtatlar ichki bozorida eng arzon narxda sotiladi. Shuningdek, Trump ma'lum qilishicha, Qo'shma Shtatlarning 47-prezidenti Venesuelaga Xitoy, Rossiya, Eron va Kuba bilan hamkorlikni butunlay to'xtatish va ular bilan barcha aloqalarni uzish to'g'risida buyruq bergan. Qo'shma Shtatlarning ABC News agentligining xabariga ko'ra, Trump o'z-o'zidan Delcy Rodriguezni Venesuela hukumati tepasiga kelishiga qo'yib bermadi. Delcy Rodriguez ma'lum bo'lishicha, ilgari aniqrog'i vitse-prezident bo'lishidan oldin Venesuela neft sanoati vaziri lavozimida faoliyat yuritgan va aynan Delcy Rodriguez o'nlab sanksiyalarga qaramay Venesuela neftini eksport qilishga erishgan. Qisqa qilib aytganda, Delcy Rodriguez neft sohasini juda yaxshi tushunadi va u Trump uchun ayni paytda Venesueladagi eng ishonchli kadrlardan biri sanaladi. Aytgancha, Britaniyaning Bloomberg agentligining axborotiga ko'ra, Donald Trump Venesuela ichki ishlar vaziri Diosdado Cabelloga ham tahdid qilgan. Trumpni bu safargi tahdidida qayd qilinishicha, agar Venesuela ichki ishlar vaziri Diosdado Cabello vaqtincha prezident Delcy Rodriguezni Qo'shma Shtatlar manfaatlari yo'lida xizmat qilishiga to'sqinlik qilsa yoki unga yordam berishdan bosh tortsa, Diosdado Cabelloning ham keyingi boshpanasi Bruklindagi qamoqxona bo'ladi. Ya'ni u ham xuddi Nicolas Maduro va uning xotini kabi o'g'irlanib, Qo'shma Shtatlarga sud qilish uchun olib kelinadi. Endi Trumpni o'z partiyadoshlari bo'lmish respublikachilar oldidagi Venesuela bo'yicha bayonotiga to'xtalamiz. Washington Post agentligining xabariga ko'ra, Donald Trump 6-yanvar kungi respublikachilar bilan yig'ilishdagi bayonotida Qo'shma Shtatlar armiyasini Venesueladagi operatsiyasi to'g'risida og'iz ochgan. Trumpga ko'ra, operatsiya davomida o'ldirilganlarning barchasini oilasiga va yaqinlariga Washington hamdardlik bildiradi va Trumpni urg'u berishicha, bu operatsiya Qo'shma Shtatlar armiyasini qanchalik tezkor ekanini butun dunyoga ko'rsatib qo'ydi. Washington Postga ko'ra, Nicolas Maduro va uning xotinini o'g'irlash jarayonida taxminan 23 nafar Venesuela va 32 nafar Kuba fuqarolari o'ldirilgan. Endi Xitoyning gipertovushli raketalar bo'yicha Qo'shma Shtatlardagi barcha kompaniyalarni sindirgani bilan bog'liq kutilmagan axborotga yuzlanamiz. Italiyaning Politico agentligining xabar berishicha, Xitoyning harbiy texnika ishlab chiqaruvchi kompaniyalari bir donasining narxi umumiy 100 ming dollarga teng bo'lgan gipertovushli raketa ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi. Bu esa Washingtonga to'g'ridan-to'g'ri tahdid sanaladi. Negaki, birinchidan, Politico'ning aniqlik kiritishicha, Qo'shma Shtatlarda hozir ham gipertovushli raketalarni urib tushirishga qodir havo mudofaa tizimlari yo'q. Ikkinchidan, Qo'shma Shtatlarning o'zini gipertovushli
tovushli raketalarni bir donasini narxi 15 milliondan 40 million dollargacha qilib belgilangan va Politico'ning xulosasiga ko'ra Pekin ushbu raketalarni sotishga yo'lga qo'ygandan keyin Qo'shma Shtatlardan hech bir davlat nafaqat gipertovushli balki zenit raketalarni ham sotib olmaydi. Sababi Qo'shma Shtatlardagi zenit raketalarni bir donasini narxi eng arzoni 4 million dollarni tashkil qiladi. Bu pulga esa Xitoydan 40 ta ancha kuchli bo'lgan gipertovushli raketa sotib olish mumkin bo'ladi. Endi respublikachilardan bo'lmish senator Jerry Morani Trumpga yo'llagan murojaatiga o'tamiz. Diqqat bilan eshiting. New York Times'ga ko'ra senator Jerry Moran Trumpga Grenlandiya bo'yicha maxsus murojaat yo'llagan. Unda senator Jerry Moranning bildirishicha, Grenlandiya bu Qo'shma Shtatlarning muammosi emas va Amerika Qo'shma Shtatlari hech bir davlatni bosib olishga harakat qilmaydi. Shuning uchun prezident Donald Trump Grenlandiya bo'yicha o'z pozitsiyasini to'liq o'zgartirishga majbur. Aks holda u NATOni parchalanib ketishiga sabab bo'ladi. Bu gapni esa Trumpga yetib borgani aniq. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.